Bismillahirrahmanirrahim. Atahan, anahallardan, ilimli sahiblerden, kinin köylerinin haklarına dua kılış ve onlarını özlerine ecretilgen hanege kirip, yalgız kalışlarına şerayet üretiş boyunca urunuş, hareket kılışlar başlanadı. Ana o'sha paytda ming afsuslar bo'lsin-ki, ko'pchilik holatlarda dini ta'limdan yiroq bo'lganligimiz oqibatida bid'at, xurofat, shariatga yaqin bo'lmagan ba'zi bir gap-so'zlar, xatti-harakatlar qilinadi. Ko'proq kuyovga o'zlariga o'xshagan bilimsiz kuyovnakarlar yoki shu ishga o'zini qo'shmoqchi bo'lgan ilimsiz odamlar, kelinlarga yangalar va shularga o'xshagan shaxslar nasihat qilishni boshlashadi. Ba'zi vaqtlarda o'sha nasihatlarga quloq soladigan bo'lsangiz yoki o'sha ishlarni mag'zini, mazmunini anglab yetadigan bo'lsangiz, juda bir uyat, ayib bo'lgan gap-so'zlar ham bo'ladi. Misol uchun ba'zi viloyatlarda oyoq bosdi degan gapni chiqarishadi. Kuyovga ham, kelinga ham dastlabki uchrashgan paytda ulardan qay biri ikkinchisini oyog'ini bosib olsa, kelajakda oilada o'sha oyog'ini bosib olgan shaxs hukmron bo'lishi, qolgan shaxs esa demak mahkum bo'lib umri mutilida o'tishi kabi gaplarni uqtiradilar, tushuntiradilar va bunga astoydil harakat qiladilar. Qaysi taraf oyog'ini bosib olsa, o'sha taraf va uni odamlari xursand bo'lishadi. Oyog'i bosilgan taraf esa xijolatchilikda va kelinni yoki kuyovni keyingi umri mutiyinida o'tishini qayg'usini qiladilar. Bu juda ham noqulay narsa. Ilmdan, ma'rifatdan, dindan, diyonatdan yiroqlikni yorqin bir namunasi hisoblanadi. Ba'zi bir joylarda kelinning rizqi o'zi bilan bo'lsin degan ma'noda kelinni boshiga non bog'lab qo'yish yoki shunga o'xshagan holatlar ham bor. Bular ham demak uyat, ayib ishlar bo'ladi, bid'at, xurofat ishlardan iborat bo'ladi. Shuningdek, kelin-kuyovlarga oyna ko'rsatish, yana Qur'on ko'rsatish yoki shunga o'xshagan ba'zi bir bid'at, xurofat amallarini qilib, so'roqlar berib, javoblar olish ma'nolari ham bor. Xuddi o'sha oyna ko'rganda aytgan so'roqqa javobni to'g'ri bersa, kelajakda baxtiyor bo'lib ketadi-yu, adashib qolsa baxtsiz bo'ladi kabi holatlar bor. Va bundan tashqari yana juda ko'p mana shunga o'xshagan gaplar bo'lishi mumkin. Hammasi savodsizlikni, bilimsizlikni, bu borada ilohiy ta'limotdan, shariat ma'rifatidan uzoqdalikni namunasi sifatida bular ko'riladi. Bular uyat, ayib, bo'lmag'ir gaplar ekanligini har bir inson tushunib yetsa bo'ladi. Va buni qilish ham kerak. Odamlarimiz ularni teran aql bilan taroziga solishlari kerak. Shariat bo'yicha qanday bo'ladi? Mana shu kelin kuyovni to'ydan keyin xonalariga kirishga tayyorgarlik ko'rish va kirish ishlari qay tarzda bo'lishi kerak degan savol beriladigan bo'lsa, buni javobi Rasul Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlarida, shariatimiz ta'limotlarida kelgan. Eng go'zal holat, qilingan ishlarni tarix bo'yicha eng muhtashami, eng go'zali Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilan Fatima onamiz radhiyallohu anhalarning to'ylarida bo'lgan holatdir. Ana o'shanday payt kelganda Rasul Akram alayhissalotu vassalomning shaxsan o'zlari ularga nima qilish kerakligini ko'rsatganlar, aytganlar,
qilganlar. To'y tugab, odamlar tarqalishni boshlayotganda Rasul akram alayhisolatu vasallam Hazrati Aliga menga uchramay turib bir ish qilib qo'ymagin deb aytganlar. Ana o'sha vaqt kelganda Rasul akram alayhisolatu vasallam hozir bo'lib Fatima onamizga bir idishda suv keltirishni buyurganlar. Fatima onamiz suvni keltirganlaridan keyin suvdan olib Fatima onamizni boshlariga va ko'ksilariga sepib turib duo qilganlar. Allohim, men sendan buning o'ziga va unga rizq qilib beradigan zurriyatlariga shaytonning yomonligidan panoh so'rayman degan duoni qilganlar. Keyin yana suv keltirishni buyurganlar. Yana suv keltirilganda endi bu safar Hazrati Ali radhiyallohu anhuni boshlariga va ko'ksilariga haligi suvdan sepib turib Fatima radhiyallohu anhoga qilgan duolarini Hazrati Aliga ham qilib turib, so'ngra Allohim, men seni o'zingdan bu ikkovlariga va ularga rizq qilib beradigan zurriyatlariga baraka berishingni tilayman degan duoni qilganlar. Ana kelin kuyovni qo'shilishib bir oilada yashashi uchun bildirilgan eng yaxshi istak ikkovlarini jamlanishini barakali bo'lishini Alloh taolodan so'ras. Ikkovlari ahl inoq bo'lib baxt, saodat, xayr, baraka bilan hayot kechirishlarini Alloh taoloning o'zidan so'rab duo qilishdir. Ikkovlaridan paydo bo'ladigan zurriyatlarni ahli solih, mu'min musulmon, go'zal insonlar bo'lishini Alloh taolodan so'rab duo qilishdir. Ana mana shu ishlarni biz o'rganishimiz kerak. Har bir to'yimizda shu ishlar bo'lishi kerak. Avval afsus va nadomat bilan aytib o'tganimiz bid'atlar, xurofatlar, bo'lmagur gap-so'zlar, kishilarni ranjitadigan narsalar, yaxshilikni emas, yomonlikni qo'zg'atadigan tuyg'ularni jo'sh urtiradigan gap-so'zlar, xatti-harakatlar bo'lmasligi kerak. Ana odat bo'yicha kelin-kuyovga ajratilgan xonaga avval kelin kirib o'tiradi. Bu kelinning ham, kuyovning ham umridagi eng ahamiyatli kun hisoblanadi. Eng baxtli kun hisoblanadi. His-hayajonlari, har tarafdan bo'lgan tuyg'ulari ajoyib bir holga kelgan bo'ladi. Odatda qizlar, kelinlar bu paytda juda hayajonni yuqori nuqtalariga chiqqan bo'ladilar. Hayolari juda jo'sh urgan payti bo'ladi. Shuning uchun kuyovlarga kelinlarni oldiga kirayotganda bismillahni aytib o'ng oyog'ini oldin qo'yib kirish va tabassum bilan, muloyimlik bilan, xushtabiatlik bilan kirib borish tavsiya qilinadi. Haligi avvalgi aytgandek oldin oyog'ini bosolaman degan niyat, qandaydir qo'pollik, bir-biridan kam kemaslik uchun harakat qilib ustun bo'lishga urinish kabi holatlar mutlaqo bo'lmasligi kerak. Ikki taraf ham odob bilan, ikki taraf ham sokinlik bilan, o'zaro ehtirom bilan bir-birlarini munosabatda bo'lishlari kerak. Ana o'sha kirganda shu kitoblarimizda kelgan, sunnatda kelgan narsa shuki, kuyov kelinni peshonasiga qo'lini qo'yib turib duo qiladi. Allohim, men bu kishini sendan yaxshiligini so'rayman va unga qilgan xalq qilgan yaxshiliklaringni fazlidan so'rayman degan duoni qilish kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam shuni ta'lim berganlar. Ana undan keyin ikkovlari niyat qilib ikki rakat namoz o'qisalar tavsiya shu juda yaxshi bo'ladi. Kuyov imom bo'lib, kelin ortda turib iqtido qilib, ikki rakat nafil namoz o'qib,
o'zlarining oilaviy hayotlariga, bir-birlari bilan bo'ladigan munosabatlariga